Bismillahirrahmanirrahim. Allah Taala'ga beadad hamdu sanolar bo'lsin. Sevgili payg'ambarimizga salovat va durudlar bo'lsin. Laylatul Qadr belgilash kechasi degan ma'noni beradi. Yil davomida qilinadigan turli amallar, hukm, topiladigan rizq, bir so'z bilan aytganda taqdir belgilanadigan kechadir. Bu kecha haqida Alloh Taolo ming oydan yaxshiroqdir deb marhamat qilgan. Qadr surasi 3-oyat. Ming oy salkam 84 yilga teng. 84 yil 30 ming kunga teng. Laylatul Qadr kechasi qachon bo'ladi? Abul Oliya radhiyallohu anhu rivoyat qiladi. Bir arobiy sevikli payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning huzurlariga kelib, Qadr kechasi qachon bo'ladi deb so'radi. Rasulullah sallallohu alayhi va sallam Qadr kechasini Ramazonning ilk va eng so'nggi hamda toq kechalaridan izlanglar dedilar. Imom Abu Dovud rivoyati. Onamiz Oyisha radhiyallohu anha rivoyat qilgan hadisda esa Rasulullah sallallohu alayhi va sallam Qadr kechasini Ramazon oyining oxirgi 10 kunligidan qidiringlar deganlar. Imom Buxoriy, Imom Muslim rivoyati. Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Rasulullah sallallohu alayhi va sallam Qadr kechasi borasida u 27-chi yoki 29-chi kechadir. Ushbu kecha yerda farishtalar soni mayda toshlardan ham ko'p bo'ladi, dedilar. Imom Ahmad rivoyati. Bu kechaning qanday alomatlari bor? Ibn Abbos radhiyallohu anhumodan rivoyat qilinadi. Rasulullah sallallohu alayhi va sallam u ochiq, issiq ham, sovuq ham bo'lmagan kecha. Uning tongida quyosh qizg'ish, zaif bo'lib chiqadi, dedilar. Ibn Huzayma rivoyati. Bu kecha Alloh taoloning amri bilan farishtalar har bir osmondan va Sidratul Muntahodan, ya'ni Jabroil alayhisalom maskanidan yerga tushadi. Tong otguncha insonlar haqqiga duo qiladi. Qur'oni Karimda bunday deyiladi. U kechada farishtalar va ruh, Jabroil, Parvardigorlarning izni bilan yil davomida qilinadigan barcha ishlar rejasi bilan osmondan yerga tusharlar. U kecha to tong otgunicha salomatlikdir. Qadr surasi 4-5 oyatlar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bu kechani qanday o'tkazar edilar? Oyisha onamiz radhiyallohu anha rivoyat qiladilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Ramazonning oxirgi 10 kunligi kelsa, kechalari uxlamas edilar va uydagilarni ham ibodat qilishga uyg'otar edilar. Imom Buxoriy, Imom Muslim rivoyati. Bu kecha gunohlar mag'firat etiladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam kim Laylatul Qadr kechasini iymon va ixlos bilan bedor o'tkazsa, uning shu kechagacha sodir etgan barcha gunohlari mag'firat qilinadi, dedilar. Imom Buxoriy, Imom Muslim, Imom Termiziy rivoyati. Oyisha onamiz radhiyallohu anha Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan "Yo Rasululloh, agar Qadr kechasini topishga muvaffaq bo'lsam, nima deb duo qilay?" deb so'radilar. Shunda Nabiy alayhisalom ushbu duoni aytishga buyurdilar. Allohumma innaka afuvun tuhibbul afva fa'fu anni. Allohim, albatta, sen kechiruvchisan, kechirishni yaxshi ko'rasan. Gunohlarimni kechirgin. Imom Termiziy rivoyati. Alloh taolo qiyomatga qadar keladigan barcha mu'minlarning gunohini mag'firat etsin. Hidoyatida bardavom qilsin. Amin.